Qozog'istonning Mangistov viloyati bugungi kunda Markaziy Osiyo bo'ylab sayohat qilganlar uchun eng jozibador yo'nalishlardan biri. Bu yerdagi Torish hududida Sharlar vodiysi bor. Unda turli kattalikdagi minglab sharlarni yasanib yotibdi. Ba'zilari kaftingizga sig'adi, boshqalarining diametri 3 metrgacha yetadi. Olimlar bu zoldirlarning qanday paydo bo'lgani to'g'risida aniq bir fikr ayta olmayapti. Ayni vaqtda ular haqida afsonalar ham ko'p. Kimdir bu yerda tosh qotgan dushman askarlari desa, boshqa birov meteoritlarni eslaydi. Eng hayoti ilmiy taxmin zoldirlar qurib qolgan qadimiy okeanning izlaridan iborat. Ba'zi sharlarning ichida toshga aylangan jonivorlar va chig'onoqlar borligi bu gipotezani tasdiqlaydi.